Sekinroq, kuyov. Sekinroq. Dadajon, hozir siz bilan relaks massaj qilamiz. Tayyormisiz? Kuyov, bu oyoq gapirmay turibdi-ku. Qalay, qaynota, oyoqlaringiz ozgina bo'lsa ham bo'shashdimi? Bo'shashishku mayli, ishlamay turibdi bu. Ibi. Keling, yana bitta zo'ri bor, o'shani qilamiz. Yo'q, kerak emas, qo'ylar kerak emas. Qo'y kerak emas. Qo'y. Kuyov, bu ketdi-ku bu. Qalay, qaynota? Ketdi bu. Yengilmi? Ha. Oxirgisi bor, последний si. Kulminatsion nuqta. Rahmat, rahmat. Yo'q. Yo'q, uni ko'rsatasanmi bitta? Uni ko'rsat. Yo'q, kerak emas. Iltimos, kerak emas. Qaynota, zo'r bo'ladi, ishoning. Zo'r bo'ladi. Iltimos. Qo'y, qani? Ha, bo'yin pachmini ketdi. Kuyov bo'lsa shunday bo'lsin. Qaynotani massajcha qilib o'tiribdi. O, qaynotam hamsoyasi, kelin qani, o'zi sizni kutib o'tirgandiman. Belchilaringiz bir relaks massajlar qilib bering, keling. Как раз da 40 yildan men massaj olmagandim. Belim ana sherisida tuzib.